Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sevinchxon bilan bog'landikmi? Ha? Go'zalim, yaxshimisiz, sog' salomatmisiz? Yo'q. Ayni daqiqalarda sizga ijtimoiy tarmoqlarda yuritib borilayotgan yurakdan yurakkacha tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgandim. Sizni bemavrid bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Minnatdorman. Avvalambor sizni bugungi Allohimga banda, payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallamga ummat bo'lgan shukrona ayyomingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Rahmat. Minnatdorman. Hayot deb atalmish oliy ne'matni, qaytarilmas kunlarni sog' salomatlikda qabul qilibsiz. Alhamdulillah. Yaratganning o'zi ushbu kunda sizga omad, qalbingizga xotirjamlik, halol pokdan daromad, orzu istaklaringizni ijobat qilsin. Tavallud ayyomingiz munosabati bilan yaqin insonlaringiz tomonidan sizga yetkazishim kerak bo'lgan samimiy tabrik xatlarimiz bor. Sizga ushbu tabrik xatlarni kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Bilmadim endi. Taxmin qilib ko'ringchi. Kimdan kutgan bo'lardingiz? Bilan. Mashalloh, to'g'ri topdingiz. Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi mehribon yangangiz Gulsara opa va go'zal singlingiz Sabina nomidan tabrik xatlari kelgan. Rahmat. Minnatdorman. Hamda ularning samimiy tabriklariga amakingiz Jamshid aka va ukangiz Sunnatbek hamroh bo'lib qolishgan. Rahmat. Minnatdorman. Ijozat bersangiz, ularning siz tomonga oshiqqan qalb tug'yonlarini Allohim qodir qilgani qadar o'qib eshittirsam. Rahmat. Minnatdorman. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz. Halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz. Eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum go'zalim Sevinch. Sizni bugungi shukrona ayyomingiz, qarshi olgan yangi yilingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Nimaki orzu niyatlaringiz bo'lsa, barchasiga erishing. Alloh xonadonimizga nur, oilamizga baxt saodat, chiroyli hidoyatli umr, ishingizga omad, qo'lingizga halol daromad, yaqinlarga quvonch, bir-birimizga ishonch ato etsin. Robbim o'ziga yaqin bandalar qatoridan qilsin. Joningiz sog' u salomat bo'lsin. Qaddi baland, qaddidan-da qadri baland, chehrasida kulgu tabassum, har kunida ma'no va mazmun topolgan qadrdonimsiz. Dunyodagi neki ezgu orzu niyatlaringiz bo'lsa, bariga erishing. Bakalavr, magistr va doktorlik dissertatsiyalarini yoqlab, ota-onangizni, biz yaqinlaringizni xursand qilib, ko'zimizni o'ynatib, dilimizni shod qilib yuring. Eng go'zal farzand, eng go'zal kelin va eng go'zal ona bo'lish Allohim nasib ro'z aylasin. Charos ko'zlaringiz faqat baxtdan porlasin. Baxtingiz to'la to'kis bo'lib, toleingiz hamisha baland bo'lsin. Sizni juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Yuzingizni ufurib, shabbodalar silasin. Ko'zingizni quyoshning jilg'alari boylasin. Yuragingiz quvonchdan tongda xushro'y yayrasin. Oy yuzligim, Alloh sizni har tong shunday siylasin. Go'zal hayot navosidan bu qalblar orom olsin. Bulbullar chertgan kuyga dillar oshufta bo'lsin. Ne bo'lsa ortga tashlang, g'amlar, anduhlar qolsin. Oy yuzligim, Alloh sizni har tong shunday siylasin. Umr o'tib boryapti, shiddatli karvon bo'lib. Tashvish toshib ketyapti, go'yoki ummon bo'lib. Kuling, shodlanib yashang, doimo xandon bo'lib. Go'zal singlim, Alloh sizni har tong shunday siylasin. Mana shunday chiroyli tabriknomalarni, samimiy tilaklari-yu dil izhorlarini siz tomonga taqdim etib qolganlar. Katta rahmat. Minnatdorman. Sizni ham ular uchun aytadigan dil izhorlaringiz va tilaklaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. E'tibor uchun katta rahmat aytaman. Men ham ularni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Minnatdorman. Yangi yilni juda ham unutilmas tarzda o'tkazing. Mehr oqibatlaringizga ko'z tegmasin. 100 yoshlarga kiring. 100 yoshga kirganingizda ham sizni ana shunday tabriklash menga nasib qilsin. Yana bir bor tavallud ayyomingiz bilan qutlagan holda siz bilan g'oyibona suhbatimizga yakun yasaymiz. Hamisha Allohimning panohida bo'ling. Rahmat, men ishlaringizga rivoj bersin. Katta rahmat e'tibor uchun, vaqtingizni ajratganingiz uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyo Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizda. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.